Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlar bilan yana Alisher Ali Gaming, to'g'ri, Ali Minecraft. Mana bolalar, mana sizlar bilan Ali Gaming bo'ldi. Bunda Ali Gaming bo'ldi. Endi biz bugun boy va kambag'al rolini iloji boricha o'ynashga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqsa, obuna bilan like bosish eslaringdan chiqmasin. Iltimos, shoir oxirigacha qilaylik. Qani bolalar, go. Bolalar, qaranglar endi. Bolalar, qaranglar endi, bugun biz bu yerda qaranglar, blokim qayerda? Endi hozir borib ish buyursa qilamiz. Ish qilgandan keyin bironta pul so'raymiz, yo ochlikdan pul so'raymiz. Bolalar, endi qaranglar. Boyakani qaranglar. Boyakani uyini qaranglar, buncha zo'r. Boyaka, boyaka, boyaka. Ha. Keling bu yoqqa, boyaka. Boyaka, ish buyurmaysizmi? Boyaka, pul kerak bitta. Sen tozalab yurmasang ketmon bilan nima beraman. Ketmon bering menga. Hozir. Qani bolalar, narsalarni ko'ramiz. Bular ko'pligini. Qaranglar. Bitta urasaman. Bola, qaranglar pul. Bola, pulni qaranglar, pulni. Bola, pulni qaranglar. Bola, pulni qaranglar. Ha. Ha, nima? Boyagi kam qilyapti. Boyagi bering. Bering, boyagi pul kerak menga. Ovqat ham berasiz-da, menga tort berasiz bir kun uyma. Boyagi man ish qilay, pul kerak menga hozir. Yana borib hozir qaramiz. Bu shuni qaranglar zo'rligini. Xonasi ham normal ekan. Buni qaranglar, teplitsani qaranglar bolalar, teplitsani. Ma, tort. Ha, ma. Bering boyaga, tortni bering boyaga. Rahmat boyaga, qoldi. Hammasini yig'ishtirib, mana bersang. Rahmat boyaga, bir stak bering boyaga, kerakda. Endi biz polizni o'maramiz. Bolalar, endi buni yekib chiqaylik. Endi oylik olamizda endi. Qaranglar endi bolalar, videoga endi like bilan obuna bosmasa, endi shuncha birinchi videoyimda endi prosta endi like bilan obuna bosib qo'yinglar. Video chiqarishim bilan sizlarga boray yetib. Qaranglar buni endi. Zo'r ekan. Boyakaga buni beramiz, olib olamiz buni keyin. Boyaka, nima keldingiz? Bo'ldimi? Man bilaman. Borasan. Shuni. Yurib mehnat qilib charchab ketdi-yu odam. Endi shuncha mehnat uchun bitta odam bitta layk bosmasang demaydi endi og'alar. Просто bomba aktiv bomba qilib yuboringlar. Bundan keyin qanaqa video chiqaraylik, kommentga yozib qo'yinglar. Kommentga yozib qoldirsanglar, rahmat, oldindan rahmat aytaman. O, mana bittagina qoldi. Boy aka. O, boy aka. Oh, Keling, boy aka. Mana keldim. Boy aka, mana shu yerda, mana bu yerda tekislab bersam nechta almoz berasiz? 10 ta. Ha, da olib keling, anavi nima deydi, lapotka olib keling. Men bu narsalaringizdan o'ng qo'yaman. Tepadagi uyingizga qo'yaman. Ha, yo'q. Yo'q, boy aka, sizdan oqman, o'zim olib chiqib olaveraman. Siz chega turing, boy aka. Ey, boy aka, chega turing siz. Ha, Boy aka bilan qaysi sandiqqa qo'yaman? Mana bu yerdagi. Boy aka, mana uni qarang-da. Boy aka, mang. O'chirik. Nima qilaman? 20 ta sabzini oldim, boy aka. Nima qilasan? Ya mayli, qo'yib qo'ydim hammasini, boy aka. Boy aka. Hozir. Lapotka, boy aka, lapotka, boy aka. Boy aka, lapotka. Boy aka, endi almazga anavi bering. Olib ketaman bularni uyga. Ik. Ey, mana. Qochamiz, qochamiz. Kelyapti. Boy aka, jonim kam, bo'l, jonim kam, boy aka. Bo'l, jonim kam, boy aka. Ey, boy aka. Boy aka, man kirgim, kartoshka yeyim. Ey, boy aka, ishlaydi. Tovuqlarni ham azoblab o'ldiradi, boy aka. Boy aka bitta ekan. Yo, birdan qilib beramiz, boy aka. Ha, mana shuni. Kecha boy akani uyiga o'g'irlik ketadi. Pullarni ko'ringlarmi, o'g'irchilar? Mana shu yegan kartoshkani ham olib olaylik. Bo'lmasa bola chaqani boqamiz deb Bizam boy bo'lgimiz keladi. Qachondir boy bo'larmiz-da. Ey, qaranglar, bolalar, endi boy akani o'ldiramizmi oqshom? Nima dedinglar? Boy akani oqshom uyga kirib o'g'irlik qilamiz, boy akani keyin o'ldiramiz. Bolalar, qaymay, keyin qaysi qism chiqishini video kommentga yozinglar. Qanaqa video, prank video chiqsinmi? Zo'r video chiqsinmi? Boy aka, uyingizdaman, yoningizdaman. Sizlar birga uxlay. Yo'q, ekan. Yo'q, bu kambag'al. I, boy aka, nima deyapsiz? Ha, Boy aka, bo'lib, boy aka, jonim uchtagina qoldi. Yettakim, nimang, boy aka, sizga kartoshka. Ha, o'sha puling. E, siz kambag'al ekansiz. Nima? Nimaga? A, kambag'alligingizdan ustingizga eshitma, yo'q, qarang, kambag'alsiz. I, boy aka, boy aka, boy aka. Ovqat bering. Boyaga yetadi tort. Boy aka, buni qarang, boy aka. Endi uyga borib bir kino olib kelaylik. Oqshom yuzimni bilib qolmasligi uchun bitta kiyim yasab olamiz. Kalla kiyim qilishga. Uxladingmi? Bular narsalarni sandiqqa solib qo'yaylik, boy aka bilmaydi. Endi boy akani hozir uyiga borib o'g'irlikka tushamiz. Boy aka bundan xabari yo'q. Boy aka asosda ana uxlayapti boy aka endi. Ha. Borib o'g'irlikka kiramiz, o'g'irlikka. Nimalarni olib qaranglar, bir stak emas, qarang, bir stak emas, bir stak olamiz, qaranglar. Buni bu yerda. Endi qaranglar, endi hozir qaranglar, 32 ta 32 ta olamizda, 32 ta 32 ta. Kirka olamiz. Qilish bilan bo'lib. Sandiqni ham boy aka turib qol, qochinglar. Qochinglar, qoch. Qoch. Boy aka kiyimga kirib oldi. Boy aka meni o'ldiradi mana. Qochinglar, qochinglar. Qoch, joningni qoch, qoch, joningni. Endi boy aka meni o'ldiradi. Endi qarang. Boy aka bo'ldi, boy aka, boy aka. Boy aka, boy aka bo'ldi, aka. Bo'ldi boy aka. Urmang. O'g'irlikka kiryapsan. Mang boy aka, mana ongizni oldim bitta boy aka, mang. Mang hazillashdim, mana shu kelganingiz bilan shuni oldim boy. Bu boy berdingiz-ku menga, mana uni yasab oldim-da. Mang boy aka, bu qilichni menga bering boy aka. Qo'lingizdagi oq qilichni menga bering boy aka. Qilichni menga bering boy aka, iltimos. Ya, ana endi. O, rahmat boy aka, bo'pti boy aka. Yaxshi dam olib turing, uxlang borib boy aka. Blokingizni olganim yo'q, olib qo'ydim, o'lib ketdim. Bo'ldi boy aka. Kirmang uyimga. Kambag'al uyiga kirmang. Kirmang boy aka uyiga. Boy aka uxlang borib. Uxlaymiz biz ham. Charchadim kuni bilan. Boy aka uxlamaydi endi boy aka. Charchamagan boy aka. Ekani ko'tiga lag'mon ilish kerak bolalar. Lag'mon ilish kerak. Qulog'iga ertalab borib lag'mon ilamiz. Boy aka nimagadir uxlamoqdi. Boy aka shu mani o'ldirmoqchida. Ertasi oqshom biz borib boy akani o'ldiramiz. Bolalar, agar videoga like bosib, videomizni 50 ta like qilib bersanglar, keyingi ikkinchi qismi ham chiqadi bolalar videoni. Nimaga yashirib qo'ysam ekan? Bolalar, nima qilib qo'ysam? Zo'r fikr bor. Bitta kambag'al. Mana uyimga kelyapti. Keldim. Boy aka keling, boy aka. Nima qilyapsan? Kecha bergan qilichingizni, boy aka kecha berganqilichingiz bilan narsalarni tayyorlab qo'ydim. Mana boy aka. Oltinni ko'rsatding-ku. Ana shu oltinni ko'rsat. Sariq oltinni ko'rsatding. Oltinni qiluvdim men kecha sandig'ingizda bitta don oldim. Mana bitta don oldim boy aka. Mana bitta don oldim. Men senga Yeyman boy aka, yeyman boy aka. Yesam necha non berasiz? Qo'lingga ushlab ye. Qo'limga ushlab yeyman. Ana nima qilib ber, nima deydi? Nechta almaz berasiz? Bermayman. Bo'z ko'tingizga tiqib qo'ying buni. Boy aka. Boy akani.